Biz şu talep bu iş işte geldiğimizde uzunuz aldığımız gibi maksat ve vazifeler ve mevzunun dolzatlığı yukarı aldık. Demek bizim mevzunumuzun dolzatlığı bugünkü kunda bütün dünyada tabi yarım otkez işleri bölgeye itibar, ularının fizik parametrelerini ölçüş, organikli bölgeye itibar juda muhim derecede aşıp olmaqda ve bu yönelik boyunca bizim üniversitemizde ham Akademik Mehmet Ali'nin başçılığı da ilmi mektep yaratılırken ve bunda tolalar boyunca dolzar bilimi izlenişle olup olmaqda. Demek bizim şimdi tatbikatımızın maksadı koyucunu ve AGU-112 navli ipek tolalarının voltamper karakteristikalarını organiş, elektrot gazucanlığının temperatürüne bağlılığı ve fotoelektrik hastalarını organişle ibarat. Bana şu maksat boyunca uzunluğunuzda vazife belgeler aldık. Demek birinci vazifemiz voltamper karakteristikasını organiş. Keyin bu tolalardagi elektrot o'tkazuvchanligining temperaturaga bog'liqlik qonuniyatlarini aniqlash ve ularning foto o'tkazuvchanlik kinetikasini tadqiq qilishdan iborat. Demek bu bizni namunalar tayyorlash texnologiyamiz. Bu rasm sxemadan tushuntirib boshlaganimizda bu joyda biz pilladan ipak tolasini olamiz ve mana bu olingan tola namunamiz hisoblanadi ve ipak ve jun tolalar uchun bu namuna yurish jarayoni, ligerlash jarayonimiz va mana bu termostat qurilmamizda biz uni quritib, ma'lum bir temperaturada quritib, ligerlagandan so'ng ham diffuziya hosasi shu termostat qurilmamizga olib boramiz va mana bunaqa namuna hosil bo'ladi oxirida. Bu bizni bajargan ishlarimizning sxematik ko'rinishi, voltamper xarakteristikasini o'rganish qurilmamizning sxematik ko'rinishi. Elektrot o'tkazuvchanligining temperaturaga bog'liqligini o'rganish qurilmamizning sxematik ko'rinishi va bu bizning laboratoriyamizda yig'ilgan qurilmalarning jamlanmasi. Bu ishimiz o'z natijalariga to'xtaladigan bo'lsak, birinchi navbatda bu grafiklarimiz uchalasiga to'xtaladigan bo'lsak, yod bilan ligerlangan jun tolamizning voltamper xarakteristikalari. Bunda ligerlash jarayoni 30 gradusda 50 gradus va 50 gradus va 70 gradusda 1 soat davomida olib borilganligi holat. Bunda biz kuchlanishimizni 10 voltdan 100 voltgacha olib chiqqanimizda ulardan to'p o'tish holatini chiziqli ekanligini ko'rib o'tdik. Masalan 30 gradus temperatura holatida 1 nanoampergacha chiqdi. 50 gradusda 0.5 va biz temperaturamiz 70 gradus o'zgarmas temperaturada esa 0.4 atrofida bo'ldi. Bu ise AGU-112 navli ipak tolamizni voltamper xarakteristikasi. Bunda birinchi chizmamiz yod bilan ligerlangan 5% yodning spirtdagi reaksiyasida ligerlangan holatdagi voltamper xarakteristikasi. Bu ise alyuminiy sulfatning ligerlangan holatdagi voltamper xarakteristikasi. Bu ligerlanmagan holatdagi ipak tolasining voltamper xarakteristikasi. Bunda ko'rinib turibdi o'zi ligerlanmagan holat bilan ligerlangan holatdagi qanaqa o'zgarish katta bo'lganligi. Keyingi grafiklarimiz elektrot o'tkazuvchanligining temperaturaga bog'liqligi holati. Bunda ham jarayon 30 gradus, 50 gradus va 70 gradusda olingan. Bunda biz temperaturaning to'qishiga bog'liqlik funksiyasini grafigini olganmiz. Jarayon logaritmlangan va o'sha funksiyadan kelib chiqqan grafiklar. Birinchi holatda, ikkinchi holat, uchinchi holatda hammasi demak temperatura oshishi bilan eksponensial ravishda oshganini ko'rishimiz mumkin. Bu o'sha aktivat mana bu holatda hammasi aktivatsiya energiyalarini hisoblaganmiz. Demak temperatura oshgan sari har biridagi aktivatsiya energiyasi 1.16, 1.29 va 1.31 demak osh kuzatilyapti aktivatsiya energiyasida. Buni o'sha grafikka keltirganmiz. Aktivatsiya energiyasining temperaturaga bog'liqligi grafikida qanchaga oshgani, qanaqa chizma hosil bo'lishini ko'rishimiz mumkin. Bu esa ipak tolamizni elektrot o'tkazuvchanligining temperaturaga bog'liqligi, ligerlanmagan va ligerlangan holatdagisi. Bunda ham aktivatsiya energiyalari 1.64 va 1.85 o'sganini kuzatyapmiz. Temperatura oshishi bilan eksponensial ravishda bunda ham oshishi kuzatilgan. Endi biz ishimizga qo'shimcha ravishda bularning ikki spektrini ham o'rgandik. Ximiya fakultetidagi
domlalar bilan birgalikda tolamizni Fourier spektroskopiya asbobidagi spektrlarni o'rgandik. Bu yerda yod bilan legirlangan Huygen tolamizning ikki spektri, bu legirlanmaganda va zenonka bilan legirlangandagi holat. Biz yod bilan legirlagan o'zi ikki spektr asbobi, Fourier spektri asbobi o'zida kutubxonasida saqlab qolgan spektrlar bo'lar ekan va biz kiritgan namuna spektrni ikkalasini taqqoslab 500 bilan 1500 oralig'iga o'zini barmoq izini, ya'ni siz kiritgan elementingizni spektrini va undan keyingi soha diagnostik soha bo'lib, o'zidagi spektrni taqqoslab ko'rsatadi. Demak, 500 bilan 1500 oralig'ida yod bilan legirlanganimizdagi mana tebranishlarni qaraymiz va legirlanmagan holatdagi jarayonni qaraymiz. Demak, biz kiritmamiz bundagi tebranishlarni kuchaytirgan, oshirib olgan barmog'ingiz sohasida tebranishlar kuchaygan. Demak, o'tkazuvchanlik koeffitsiyentining to'lqinlar soniga bog'liqlik spektri edi bu. Bu joyda zelyonka bilan legirlangandagi holatimiz yo'qdagi chalik bo'lmasa ham, lekin bunda ham tebranishlar legirlanmagan holatdagidan ko'ra ko'proq ekanligi ko'rinib turibdi. Endi bizning ishimizning xulosa qismi, demak, Huygen va Agubrizun ikki nervli ipak tolasini elektrofiz xossalarini o'rganish uchun namunalar tayyorladik birinchi navbatda. Ikkinchi navbatda, demak, ularning voltamper xarakteristikasini o'rgandik. Uchinchi holatda bularni elektroo'tkazuvchanligining temperaturaga bog'liqligi eksponensial ravishda o'zgarishini ko'rdik. Termik ionizatsiya energiyasi aniqlandi. Yod bilan legirlaganda Huygen tolalari o'tkazgan tokning qiymati legirlanmagan Huygen tolalardan ko'ra ancha yuqori ekanligi ko'rindi va ilk bor bizi o'sha ilmiy maktabimizda ham paxta ipak tolalari o'rganilgan ilk bor jun tolasini ham biz ustozlarimiz bilan birgalikda o'rgandik. Bu ishimizni asosiy yangiliklaridan biri hisoblanadi. Mana. Bu bizni nashrdan chiqqan tezislarimiz. Ikkalasi ham bittasi o'tgan yili va bittasi shu yilgi Respublika ilmiy amaliy konferensiyasida nashrdan chiqqan. Savollar bormi? Marhamat. Mana mana shunaqa qarang, mana temperatura oshishi bilan 30 gradus, 50-70 gradus bo'lsa, 70 gradusga kelganda voltamper xarakteristikasi mana bu yog'i nima bo'lib ketdi? Nimaga farq bo'lyapti? Ha, chiziqli emas, qanaqadir boshqa shaklga o'tib ketdi. Endi bilmadik, temperatura oshgan sari biz shuni ko'rdik-da, tolamizda issiqlik berganimiz sari uni o'zidagi namlik yo'qolib borib, kamayib ketar ekanda tok o'tkazish jarayoni. Endi shu bilan bog'liq ravishda shunaqa grafik hosil bo'lib qoldi deymizda. Demak, bu gapingizdan tolani tok o'tkazish xususiyati uning tarkibidagi suyuqlikni miqdoriga bog'liqmi? Shunga bog'liq. Shunga bog'liq bo'lib qoldi. Bo'lmasa siz hozir to'g'ri savol beryapsizlar. Chunki ko'rasizmi, masalan, xarakteristikasida siz temperatura oshib borgansiz, yod par isparina bo'lib ketyapti-da, nima qarshi o'zgarib qolyapti-da, voltamper xarakteristikasi chiqib. Ana yerda stabil to'g'ri savol, nima uchun stabil bo'lib qoldi? Ma'lum bir to'yinish nimasi kelib qoldimi, o'sha o'tkazuvchanlik holatiga o'tib qoldimi? Bu jarayonlarni endi hal o'rganamiz. To'yinish holatiga o'tdimi? Kelgusidagi rejalarimizni kiritganmiz, xudo xohlasa jarayonlarni o'rganamiz. Bormi yana savollar? Yo'qmi? Bo'lmasa so'z ilmiy rahbariga. Chori va Mohinnurni 2 yil davomida qilgan ilmiy ishlar natijalarini ko'rdik. Sizlarga hozir bitta narsa aytishim kerak edi. Bizlar bu akademik modellik maktabidagi anchadan olib borayotgan ilmiy tadqiqotlarimizdan natijalardan biri, ya'ni biz shu kungacha ko'proq paxta, ipak, bambu, shunga o'xshagan boshqa tolalarni yarim o'tkazuvchi xususiyatini tekshirgandik. Bugun bu qizimiz shu 2 yil davomida hali hech kim tekshirmagan, ya'ni jun tolasining yarim o'tkazgichligi ekanligini isbotlab berdi. Ya'ni jun tolasida ham, ya'ni har xil kimyoviy elementlar kiritganimizda elektro o'tkazuvchanlikni orttirish mumkinligini mana o'zining ishlarida
ispatlab berdilar. Umuman olganda bu qizimizlar haqida men qizimizni bakalavr davridan bilaman. Juda ham akkuratni darslarga yaxshi qatnagan. 2 yil davomida ham hamma ilmiy ishlarni boshidan oxirigacha o'zlari bajardilar. Hammasini mas'uliyat bilan har kuni nima qilib bu qizimiz ham ayol kishi bo'lishdan birgalikda men aytishim mumkinki, juda yaxshi eksperimentator ekanlar. Berilgan vazifani akkurat patoshani bitirib tugatmaguncha hech qachon ishlarni tashlab ketmasdi. Shuning uchun bu qizimizni men juda ham mas'uliyatli deb kelajakda xudo xolisi bu ishlarni davom ettirishga PhD'ga omad tilayman. Xudo xolisi men albatta shogirdlikka olaman bu qizimizni. Bahoyim a'lo. Hozir mana bizani magistrlik dissertatsiya ishini himoyasini ko'rdinglar. Bu qizimizni endi hozir ishini rahbar juda chiroyli gapirib berdi. Men o'qib chiqdim. Bu yerda bitta yangiligi, har doim paxta tola, ipak tola, o'rgimchi anaqa so'laklardan foydalanadigan bo'lsa, birinchi marta qo'y jungini, ya'ni yarim o'tkazishli xossalarni o'rganishdi. Bu endi birinchi qo'l urish, bundan keyingi xossalarni yana ko'rib chiqishadi. Bu qizimizning niyati bor. Bu qizni men birinchi kursda o'qiganman, juda yaxshi bilaman. Masalan, nisbatan ozgina bunda ko'rinib turgan boshqacha xususiyatlari bor. Ilmiy ishga chanqoq. Qachon shu koridordan o'tsak, bilamiz, shu eshik ochiq, har doim laboratoriya bilan eksperiment bilan shug'ullanayotgan bo'lishadi. Laboratoriyalarni olib, ustida eksperimentni o'tkazib, natijalarni ustida amalni bajarishni bilgan qizlardan deb bu qiz. Bunga omad tilayman. Meni ham bahoyim ijobiy, qo'llab-quvvatlashingizni so'rayman. Rahmat.